Samarqandda akamiz ishlarimizni kuzatib, internet tarmoqlarida o'limizga o'p kelishdi. Hozir bunga qilib bergan ishlarimizdan bittasi, bunga zasronkasini, korobka motoriga dog' rejimli jem to'lis programmamiz oxirgi versiyasini hozirroq bir ikkita joylariga o'zgartirish kiritib, tashib berdik. Zasronkalarini qo'zalab, obucheniyalargacha berganmiz. Korobkasiga programmasini yozib o'tirmadik. Shusiz ham rezultat normalni bo'ldi. Samarqanddan akamiz biz ishlarimizni kuzatib hurmat qilib kelibdilar. Mana ishlarini chiroyli qilib inshaalloh bitirib berdik. Mashinada hozirroq detonatsiya bor edi, tixotda turganda. U tixotda turganda detonatsiyalarini tiniq qilib ishlatib, mashina korobkasiga ham programma urib berasanmi degandilar, yo korobkasida hojat yo'qligi uchun, programmaga ehtiyoj yo'qligi uchun programma qilib o'tirmadik. Faqatgina motor, zasronkalarini qilib, gazli grobkalargacha qilib, hammasini idealni qilib chiqarib berdik. Ishlari bitta. Kimga shuna xizmatlar kerak bo'lsa, o'zimizga murojaat qilsalaring, bitta qo'lda chiqarib beramiz. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar.